Saudiya Arabistoniga bo'lgan safarimizni birinchi kuni qanaqa o'tdi? Naqd 6 soat samolyotda uchganimizdan keyin biz Jidda shahriga qo'ndik. Qo'nishimiz bilan muborak shahar bo'lgan Madina-i Munavvara tomon yo'l oldik. Yo'lda esa Quba masjidiga to'xtab jamoat bilan 2 rakat namoz o'qidik. Namozdan keyin masjidning boshqa taraflarini aylanib ziyorat qildik. Ziyorat qilgunimizcha Saudiya Arabistonida tushlik vaqti ham bo'lib qolgandi. Jamoamiz bilan xurmo bog'ida o'tirib manzaradan bahramand bo'lib tushlikni ham qilib oldik. To'g'risini aytsam, Madina-i Munavvaradagi vaqtlar juda ham barakali o'tarkan. Odamlar Madinani sog'indim desa shaharni qanaqa qilib sog'inish mumkin deb o'ylardim. O'zim ham Makkaga kelganimdan keyin Madinani juda ham sog'indim. Sababi Madinadagi sakinat qalbingizni tub-tubiga kirib boradi va siz barcha dunyoviy muammolaringizni esingizdan chiqarasiz. Mehmonxonaga barcha narsalarimizni topshirgandan keyin yana Masjidul Nabaviy tomon yo'l oldik. Kelganimdan beri ko'p vaqtimni mehmonxonada emas, balki Masjidul Nabaviyda o'tkazishga harakat qildim. Sababi bu joydagi sakinatni siz hech qachon hech qayerdan topa olmaysiz. Shu bilan Masjidul Nabaviyda ayollar jamoati bilan birgalikda kerakli ibodatlarni qilganimizdan keyin bizni Madinadagi birinchi kunimiz nihoyasiga yetdi. Aytgancha, ikkinchi kunimiz haqidagi videoni ko'rish uchun menga obuna bo'lib qo'ying.